Islohotlar sur'atining kuchi, quvvatiga aylanayotgan azmi shijoatli yoshlar, ularning intilish va maqsadlarini qo'llab-quvvatlash bugun har qachongidanda ustuvor ahamiyat kasb etmoqda. Xabaringiz bor, joriy yilning 19-yanvar kuni prezidentimizning mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan edi. Mazkur qaror bilan Yoshlar ishlari agentligining yoshlar yetakchisi lavozimlari har bir mahallada joriy qilindi. Ushbu yangi tizim mahallalar yoshlariga qanchalik qanot bo'lyapti? Muxbirimiz Namangan viloyati Norin tumanida bo'lib, Boyovul mahallasi yoshlar yetakchisi faoliyati bilan tanishish asnosida savollarga javob topdi. Mahallalarda yoshlar bilan ishlash masalalarini muvofiqlashtirish bo'yicha respublika ishchi guruhi Namangan viloyatida bo'ldi. Viloyatning barcha mahallalarida faoliyat boshlagan yoshlar yetakchilari bilan yaqindan uchrashib, taklif va rejalari eshitildi. Yangi tashabbus, yangi qadamlar esa namanganlik o'g'il-qizlar hayotida ham tub burilishlarga sabab bo'ldi. Biz yurtimizning yana bir obod manzillaridan biri Norin tumanining Boyovul mahallasidamiz. Aytish mumkin, ushbu hudud aholisining 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan barchasi bog'dor dehqonchilik bilan shug'ullanadi, mehnatkash xalq. Ko'rib turganingizdek, mana mahallaga kiraverish joyida limon rasmi qo'yilgan, bu ham bejizga emas. Aynan viloyatning, tumanning mana shu mahallasi limonchilikka ixtisoslashgan. Bu yerdagi har bir xonadonda bugun limon yetishtiriladi va bu mahallaning asosiy drayverlaridan hisoblanadi. Yoshlar yetakchisi esa bu faoliyatni qo'llab-quvvatlash va hudud yoshlarini orzu maqsadlarini amalga oshirish uchun bor tashabbusni qo'lga olgan. Namangan viloyati Norin tumani Boyovul mahallasida jami yoshlar soni 1517 nafar bo'lib, shundan xotin-qizlar 805 nafar, 6 yoshgacha bo'lganlar 387 nafar, 7-17 yosh 628 nafar, 18-30 yoshdagilar 571 nafarni tashkil etadi. Mahallamizda 535 ta xonadondan 380 tasida har bitta xonadonda limon bor. Meyvasi bor, ko'chati bor. Undan har bitta aholi xona foydalanadi. Daromad oladi. Demak, ko'chatni ham o'zlari yetishtiradi? Ko'chatni o'zlari yetishtiradi, 100%. Hozir biz yangicha g'oyani targ'ib qilyapmiz. Bir sotiqqa atiga 1 million bilan teplitsa qurishdi. Yo'lga qo'yib, men o'zim shuni birinchi o'rinda o'zimda sinab ko'rdim. Mana o'zimda xonadonimda hozir 3 sotiq panni bo'lsa, 1 sotiqni shu buyur qurganman, yog'ochdan. 10 sotiq yerda 10 yil shartnoma asosida berilyapti. Shu yerga imtiyozli ravishda 10 sotiq yerni berdik 9 nafariga. Yana 9 nafarini berishdi, tizimli ravishda yo'lga qo'ydik. Hozir ular yerni oldi. Mana 20 martning 20-siga qadar ular ko'chatlarni qadoqlaydi, yerdan unumli foydalanadi va o'zini daromadini oshiradi. Samarali ish tashkil qilishimiz uchun qo'limizda balans bo'lish kerak. Mana men shundan kelib chiqib, mahallamda 100% yoshlar balansini shakllantirdim. Bizda turgan joy bizning mahalla idorasi. Bunda birinchi xonadan profilaktika inspektor xonasi, bundan keyin meni xonam. Bugun biz katta bir jamoaga aylandik. Mana yurtboshimiz ta'kidlab o'tdilar. Mahalla yoshlar yetakchilari mening vakillarim dedi. Men kimsan desa, men prezident vakiliman deb kiraman. Har bitta xonadonga. Aqlni nepa mashinda. Hamma tomonlama qo'llab-quvvatlanyapmiz. Mana ko'rib turibsiz, bu yerda yoshlar balansi ham mavjud. Bu balansni men ish faoliyatimni boshlagandan beri hozir kungacha yakunga yetkazganman. Lekin bitta narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Bu balans yakunlanmaydigan narsa. Bu hech qachon tugamaydi. Chunki mahallamizda bugungi kunda 517 nafar yosh bo'lsa, ular o'zgaruvchan. Ularning yoshi o'sishi uchun, ish o'rni o'sishi uchun, balansni samarali shakllanishi uchun mahallamda ko'cha boshlarini tayinlaganman. Ko'cha sardorlari tizimli ravishda yordam bermoqda. To'g'ri, xatlovni 100% amalga oshirdim. Lekin shunday bo'lsa ham qandaydir yoshni muammosi tug'ilishi mumkin. Shuning uchun meni xonamga o'zini taklifini, muammosini aytish uchun keladi. Qo'limdagi 13 ta vakolatimdan kelib chiqqan holda ularga yordam berib kelmoqdaman. Mamlakatimizda mana aholi bilan ishlash tizimi, xalq dardini eshitish tizimi yo'lga qo'yilganda, bundoq mana sizning fikrlaringizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu yerda bugun ko'p misolli yoshlarning mana orzulari, muammolari, maqsadlari, intilishlari eshitilyapti va biz buni chin ma'noda yoshlar qabulxonasi deyishimiz ham mumkin ekan. To'g'ri, albatta. Bu ham bizga qandaydir katta mas'uliyat yuklaydi. Va bundan kelib chiqib biz yanada ruhiyatlanib, shijoat bilan ishlashga harakat qilyapmiz. Mana bugun yoshlarni muammolarini tinglab, uni bandligini ta'minlayapmiz. Va ularga qo'limizdan kelgancha yordam beryapmiz. Lekin biz oldimizda yana muhim vazifamiz bor. Nima? Yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish. Har bitta yoshimni nimaga qiziqishini, qanday iqtidori borligini bilaman. Va shu asosda maktab bilan hamkorlikda ish olib bormoqdaman. Namunali tadbir tashkil etganman.
aniq manzilli rejalar. Bu Boyovul mahallasi yoshlarining orzu maqsadlari va kelajagi uchun qo'yilayotgan mustahkam poydevor. Elshodbek esa ana shu poydevorning yanada mustahkam bo'lishi uchun bel bog'lagan shijoatli yetakchilardan. Yoshlarimning 40% shu maktab o'quvchilari tashkil etadi. Shuning uchun men ko'proq bevosita maktab bilan hamkorlikda ish olmoqchiman. Bugun sizga ko'proq maktab bilan hamkorligimni ko'rsatmoqchiman. Mana bugun balansimga qaraydigan bo'lsak, mahallamizning yoshlari 14 nafari shaxmatga, 20 nafari stol tennisiga, 15 nafari kitobxonlikka va 21 nafari axborot resurslariga qiziqyapti. Ularni men yaxshi sharoitlar ta'minlab berish uchun qo'limdan kelgancha harakat qilmoqdaman. Kitobxonlik bo'yicha bitta ma'naviy targ'ibotchisi maktabdan biriktirib, unga sherik va yoshlardan uyushmagan yoshlardan, shaxsan uyushmagan yoshlardan sardor etib tayinladik. Keling, sizga birinchi navbatda maktab bilan kitobxonlik bo'yicha hamkorligimni ko'rsatsam. Kutubxona kirish eshigiga mana bunday jadval tashkillashtirganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, jadvalda haftalarga bo'lingan. Bunga qarab yoshlar qaysi kuni qayerda tadbirlarni o'tkazishni va qanday kitob yo'nalishida tadbirlar bo'lishini bevosita guvohi bo'lib, o'sha kunga kelishlari va vaqtlari ham aniq ko'rsatib borilgan. Mana bu tomonda kitobxonamiz, yuring rahmat. Bu yerda hozir 130 ta obunachimiz bor. Mana ayni paytda ham kitobxonlik tadbiri o'tkazilmoqda bugungi kunda. Kutubxona chopamiz suhbatga tortsak, undan ko'proq ma'lumot olamizda. Assalomu alaykum. Ayting-chi, mana shu hamkorlik bugun qanday samara beryapti? Mahallada kitobxon yoshlar soni ortdimi? Shular haqida, umuman kitob fondi haqida gapirib bering. Hozirgi kunda kutubxonamizda 2120 ta badiiy adabiyotimiz bor. Elektronik adabiyotlarimiz, kompyuterimiz bor, kompyuterimizda 20 mingdan ortiq. Elshodbek shu mahallamizga yoshlar yetakchisi bo'lgandan beri mahallamiz aholisi kitobga bo'lgan qiziqishlari tobora ortyapti. Kundan-kunga kitobxonlarimiz soni ortmoqda. Bizning ham maqsadimiz shu o'quvchilarni, mahalla aholisini kitobini ko'proq o'qitib, ma'naviyatini yuksaltirish. Kerak bo'lgan kitoblarini bileshkasiga, telefonlariga o'tkazib bermoq. Kutubxonamiz kechki 11 gacha ochiq turishadi. Mahallamizda yoshlarni 8 nafar madaniyat va san'atga juda qiziqishi, iqtidori borligini men aniqladim shuni, o'zim bildim shuni. Ulardan qarangki, 3 nafari o'zimizda universitetga cholg'u asbobidan imtiyoz ball asosida o'qishga kirgan. Ular muammo takliflarini tingladim men. Ularni bir nafari kontraktga muammosi bor ekan, yoshlar daftariga kiritib, ularga kontraktga moddiy jihatdan yordam bermoqchiman. San'at sohasiga qiziquvchi yoshlarimizga shu yerda o'zida sharoit qilyapmiz. Sektor rahbarlarimiz, tuman rahbarlari tomonidan ularga turli xil cholg'u asboblari olib berilmoqda. Mana tadbirlarimda maqtansam arziydi. Mana ko'rishingiz mumkin, stol tennisi, shaxmat, shashka, mana bugun arqon tortish, yo'g'ida voleybol, futbol. Bularni barchasida begona yo'q. Shu mahalla aholisi, shu mahalla yoshlari mana shunday tadbirlarni o'tkazishda butun bir maktabni meni ustozlarim yonimda jamoa bo'lib yordam beryapti-da. Iqtidorli yoshlarni aniqlash, ularni to'g'ri yo'naltirish degan bir yo'nalish bor-a. Xuddi yo'nalishda mana shu tadbirlarda aniqlamasam boshqa qayerda aniqlayman bolalarni salohiyatini tadbir hozir shaxmat bo'yicha yoki shashka bo'yicha to'g'ri bizda yuqori salohiyatga ega bo'lgan bo'lishi mumkin lekin mana imkon qilaylik shu maktabni bir men o'zimga tegishli Bayol mahallasi tuman miqyosida emas viloyat miqyosida bilishni xohlayman birgina shaxmatdan bilayotgan bo'lsa kelgusida mana futboldan bilsin voleyboldan bilsin kitobxonlik bo'yicha bilsin 1 million dasturchi loyihasi asosida bilsin bu loyihalarni o'tkazib, hammasidan yetuk bo'lib. Lekin buning uchun men o'zim astoda minnat qilishimda, har bir yoshlar bilan birma-bir suhbat o'tkazib, ularni g'oyalarini, takliflarini o'rganishim kerakligini tushunib yetdimda, o'tkazgan xatlovim menga mana shu balansni ochib berdi. Biz ko'chama-ko'cha futbol jamoalarini shakllantirdik-da, bu nimaga? Ko'chalar o'rtasida raqobat bo'lsa, futbolga qiziqish ortadi-da, keyin safar yaxshi o'ynashga harakat qiladi. Yutqazgan jamoa yutishga harakat qiladi. Yutgan jamoa boshqa qishloqlarga o'ynagisi keladi. Keyin biz yetakchilar o'zimiz bog'lanib ko'chama-ko'cha emas, mahalla-mahalla shu futbol tashkil etamiz. Mana shunday sport musobaqalarini o'tkazishda maktabimizning fizkultura rahbari, o'qituvchisi Kozim aka bilan hamkorlikda mana shunday tadbirlarni tashkil etishni rejalashtirib, doimiy ravishda o'tkazyapmiz. Hozir mana soat kechasi 6 da kelasizmi, 8 da kelasizmi? Har doim shu yerda yoshlar bo'ladi. Zalda yoshlar bo'ladi. Zalimizda hamma sharoitlar, turnik, burus, hamma sharoit yetarlida. Ha,
Bugün yoshlar yetakchilari faoliyatining asosiy yo'nalishlaridan biri ham hudud o'g'il qizlarining vaqtlarini mazmunli va samarali o'tkazish. Ayni jarayonlar esa buning amaldagi ko'rinishi, maqsadlari, orzulari katta mahalla yoshlari bu yo'lda yoshlar yetakchisiga ergashmoqda. Muhimi, ular davlat tomonidan berilayotgan imkoniyat va e'tiborni his qilmoqda. Buni sport tadbirlari, kitobxonlik, bilimlar bellashuvi, IT yo'nalishdagi tadbirlar va tashabbuslardagi ishtirokidan ham bilish mumkin. Mana maktabimizning sport zali bo'ldi. Mana bu yerga ham xuddi hamma kutubxonaga qilganimizdek xuddi shunday jadval qilganmiz. Men buni o'zim tashabbus qildim-da. Chunki ko'chada bitta sardor, maktabda o'qituvchi bitta sardor. Jamlanib zo'r bir g'oyada bu. Qanday tadbir o'tayotganini, qaysi vaqtda o'tayotganini yoshlar bilish kerak-da buni. Yoshlar bilsa qaysi vaqtda bu yerga tashlab yurishni biladi. Mana ichkarida mahallamiz qizlar jamoasidan iborat voleybol musobaqasi o'tkazilmoqda. Demak, voleybolchi qizlar jamoasi. Nechta jamoa bor bugun qizlar o'rtasida? Qizlar o'rtasida 4 ta jamoa bor. Voleybol bo'yicha. Voleybol bo'yicha. Bular xursand, kayfiyati zo'r. Bu uyushtirilgan barcha narsalar juda ham yaxshi bo'ldi. Faqatgina bu sport zal emas. IT yo'nalishlari bor, kutubxonalarimiz bor, turli xil kechalar uyushtirishlar bor va ulardan biz maroqli foydalanyapmiz. Masalan, men aytadigan bo'lsam, o'zimda 28 yoshman. Bular 16 yoshlik. Har xil yoshdagilardan biz komanda terma komanda tuzdik-da, bular bilan birgalikda hamjihat bitta komanda tuzib va mana shu komandada tumangacha borish niyatimiz bor va tumanda o'zimizni ma'lum bir o'rnimizni egallashga harakat qilyapmiz va shunga intilyapmiz. 18 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz sonida IT sohasiga qiziqqanlar, ya'ni 1 million dasturchi loyihasiga qiziqayotganlar, shunga tashabbus bilan chiqayotganlar 17 nafar tashkil etyapti. Lekin maktab o'quvchilari ham ichida qiziqishlar borligi tufayli ularni jamg'armasi 60 ta tashkil etyapti. Bir vaqtning o'zida shu yerda 12 nafar yoshlarimiz kompyuterdan foydalanish imkoniyati bor. Kompyuterga qiziqqan yoshlar hech qanday to'lovsiz, hech qanday shaharga bormaydi, yo yo'l kira sarflamaydi, hech yerga bormaydi. Mahallaning o'zida shu yerga chiqadi. Mahalla yetakchimiz Elshodbek xatlov jarayonini tugatib, meni oldimga kelib, shunaqa aka yoshlarimizni shu 60 nafari kompyuterga qiziqishlarini bildirganligini menga aytdi. Shundan kelib chiqib, mana ko'rgan bo'lsanglar, kirorishda biz jadval tashkil qilganmiz. Har bir yo'nalishlar bo'yicha soat kim qachon kelib shug'ullanishligini biz birgalikda tashkil qildik. Mana shu xonamiz har kuni 22:00 gacha yoshlarimiz uchun ochiq. Yetakchi faoliyatidagi yana bir tashabbus e'tiborimizni tortdi. U mahallasidagi 30 yoshgacha bo'lgan yosh oilalar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, ajrimlarni oldini olish bo'yicha mahalla nuroniylari, kayvani onaxonlar bilan hamkorlik o'rnatgan. Avvallari maktablarda bo'lardi bu yoshlar yetakchisi, maktablarda maktab o'quvchilari bilan ishlardi faqatgina. Mana hozir mahallada bo'lganligi uchun bu 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni hammasini qamrab olyapti. Bu o'quvchilar yoki bo'lmasa mahalladagi yoshlar ham mana kelyapti, maktablarga kelyapti, chaqirganda shu yerlarga kelib bizning maslahatlarimizni olyapti. Bizning maslahatlarimiz ham ancha oz qotyapti ularga. Qancha oilalar mana tiklandi. Bugun mahalla katta kuchga aylandi. Mahallada har qanday muammo bo'lsa, shu mahallani o'zida hal bo'ladi. Hech qanday muammomiz tashqariga chiqmaydi. Nuroniy va yoshlar hamkorligi esa mahallada tinchlik, osoyishtalikni saqlash, oilalar farovonligini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Respublikamizning har bitta hududida bo'lib, yoshlar yetakchilari faoliyati bilan tanishar ekanmiz, o'zimiz uchun yangi jihatlarni kashf qilyapmiz, yangiliklarga guvoh bo'layapmiz. Muhimi, maqsadlar mushtarak, qadamlar katta. Barchasi yangi O'zbekistonni bunyod etishdagi katta harakat, O'zbekiston yoshlarining ovozi.